Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugun hurmatli do'stlar 4 fevral 2024 haftaning yakshanba kuni. Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on chorva bozoridamiz. E'tiborlaringizga hurmatli do'stlar, Yangiqo'rg'on chorva bozorining narxlarini qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tamiz. Arzimas mehnatimizga bir dona like bosib, kanalga mehmonlar obuna qo'yinglar. Shunda bizning videolarimizni birinchilardan bo'lib kuzatib borishga majbur bo'lasizlar. Akalar, 75% obunachilarimiz bizni obuna bo'lmasdan ko'rishyapti. Ekrandagi obuna yoki podpisatsiya tugmachasini bir marta bosib qo'ying. Mutlaqo pul olmaydi u. Sizlar obuna bo'lib likelar bosib tursalaring, biz yana ham motivatsiya olib, yaxshi mollardan ko'p-ko'p chiqarib turamiz, hurmatli do'stlar. Hop, videolarni boshlardik. Yangiqo'rg'on chorva bozori har yakshanba kuni bo'ladi. Kelaverasizlar. Yaxshi nasldorlari, zo'rlari ko'p chiqadi. Barakami? Nechtasi? Nech pulga? 13 million so'mga siz oldingizmi? Gap yo'q. 13 million so'mga chekkadagi sotilib turmadi do'stlar. Bular qancha bo'lyapti aka? Hurmatli do'stlar, 3 ola qorasi 4 mentali bor ekan. Bitta mashinasi 13 million so'mga savdo bo'ldi. Bu tomonlari ham hozir savdo bo'lyapti. Nech pullar narx belgilayapsizlar bir joyda? 15 million. Aytilish 15, ha? Sementalini ham xohlagan tanlab olaveradi. Tanlab olishaveradi ekan. 15 dan kam bor. Bitta mashinasi ola qorasi sotildi. Bu nisbatan kattaroq. Lekin 13 millionga hinoji yaxshisi ekan jonivor. Xo'p. Mana bo'ylari hurmatli do'stlar, biri 20, 25, bittasi 15, biri 15ligi ham bor. Bittasi ketdi, bir dona sotildi. Bir joyda so'roq qilmadingizmi aka? Bir donasini olibdi. 13 million. Yo'q. Nomerni beringchi. 90 91 kodi bilan 694 62 32. Gap yo'q. 15 dan aytilish ekanlar bu. Masalan, narxlarni ko'rib olaveringlar. 15 dan aytilish kabi bor. Bitta mashinasi 13 millionga savdo bo'ldi. Mollar xudo xolasa ekanlar sifatli ekan. Qo'yib. Mabodo ma'qul kelib qolsa telefon qilaverasizlar. Haqiqatdan ham sifat ekan. Zo'r omadini bersin. Qo'yib. Mana ular bo'lsa ekanlar 7-8 oylik atrofida bir yasharga borib bormagan xonajonlarda bilan. Hurmatli do'stlar, yana 3 sotildi bular. Bunchaka fermer akalarimizni sotiladigan bo'lsa shekka olib kelaversin-a. Ya telefon nomerimizni aytib qo'yaylik, o'zimiz borib qo'yamiz. Ovora bo'lib bunaqa galalashib yuramiz. Bo'ldi, gap yo'q. 77 kodi bilan 007-3198. Ha? Berish 84-84. Gap yo'q. Bo'lsa aytaverasizlar, ha? Sotildi ekan mashina. Hurmatli akalar, Yangiqo'rg'on chorva bozorida bugun sementallar bor, shunaqa chiqdi. O'ta zo'rlari chiqdi, mana qarang, bolalari, vabshim yorib oladiganlari, qarang. Semental bazim bo'ldi bugun. Hozir akalar, bir qator hammasini, narxlarini ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda ishqiboz akalarimizga 2 bolali semental sigirimiz ham turibdi. Bolalarini qarang. Bolalari ham vabshim dahshat. Savdo bo'ldimi aka? Qancha? 3 ha? Onasi qo'yilib bo'g'oz bo'lsa? Egiz. Onasi bo'g'oz bo'lsa? Qo'yilgan. Ha. Onasi akala qo'yib qo'yilgan ekan. Mana bu ikkala buzog'i 3 oylikdan bo'libdi. Ikkalasi ham 10 ekan. Mana qarang. Qarang. Mana shu buzoqchalar, mana shu sigirni bolasi. Ularni bittasini sotmaysizmi? Bolalarni qarang. Vashi dahshat bo'lib qoldi. 3 oylikdan bolalari hurmatli do'stlar 35 million so'm ona bolasi kerak. Ikkala bolasi misol uchun 10 million tevasida. Masalan, yaxshi narx, o'yona foyda qilsa bo'ladi. Olasini faqat bolalariga yetadi xolosmi suti? Suti bor, sog'sa bo'ladi. Bu nechta tuqqan bu? 4 bola.
Mana shu bolalar to'r aka ekanlar, lekin egzak tug'maganmi? Bittasi qo'shilgan-a? Biz mana olganmiz biz. Qarang, necha pul so'rayapsiz? 40 million. 40 deyapsiz. 35 beryapti bozor. 35 beryapti. Nomerni beringchi. 97-lik. 97-lik. 628. 628. 78. 78. 69-78. 69-78 ekan. 69-78 ekan ekanlar nomerlar. Telefon ko'raverasizlar, ma'qul kelpasa. Hurmatli do'stlar, mana. Arzosh tog'a ham yangi Qo'rg'onchor bozorida. Bu simental nechta tuqqan? Birinchisi. Birinchi qoringa. 2 kurak. 2 kurak. Nechta suti bor? 10tasi bor. Hozir. Bolasimi? Bola novvoscha akalar, birinchi qoringa tuqqan. Nech pulga bordi aka? 18 million. Hozir. 18 millionga bermayapsiz. Postda beraman. 10 litr sutga. Javob. Nech pul so'rayapsiz? 22 so'rayapman. 22 kam bor akalar, 18 million so'm savdo bo'lyapti. Nomerni beringchi. 91lik. 153 53 36. 53 36. 10 litr sutga behijolat. Bir hafta ko'larga ham. Hurmatli do'stlar, mana. Sovib ko'rib, novvoscha deyapsizmi bolasiz? Birinchi qoringa. Ma'qul kelib qolsa, ozgina qipcharoq sigir ekan, lekin yaxshi. Bo'lar. 18 million so'm bozor savdosi turibdi hozir. Ko'ringlar, ma'qul kelib qolsa behijolat aloqaga chiqaverasizlar. Tepmaydi-a? Hey, yuvosh. Yuvosh. Hurmatli do'stlar, mana. Mana bu molimizni narxi 18 million so'm savdo bo'lyapti. 12 kunlik 3 litr suti bor ekan, bolasi uni ochuncha, ikkinchi qorin deyishyapti. Tepmaydi-a? Mana. Yaxshi mol ekan akalar, 18 million so'm 12 kunlik 3 litr sut beradigan sigirni savdo qilib turibdi bolasi uni ochun. Hech pul narxi aytyapsiz? 20 dan o'tib berar ekan, 18 ga bermayapti ekan. Ko'larga beraverasizmi shu teratoriya onamiga? Ko'larga hikmat talab beramiz. Qarang. Nomerni beringchi. 33lik. 33 kodi bilan. 353. 353. 0009. 0009 a. Ikkala ko'ringlar, 12 kunlik 3 litr sutga 18 berib turibdi bozor. 20 kam bor. To'g'rimi aka? Shunaqa. Ko'ringlar mana, yaxshi sigir. Tekshirib olasizlar endi sog'lig'ini, yemoq-ichmog'ini uyiga borib, a? Mol yaxshi ekan lekin. Hurmatli do'stlar, mana yerda to'polonni qarang. Mollar savdo bo'lyapti. Nima bo'lyapti? Savdo o'ta qattiq bo'lyapti. Bozor yaxshi bugun bor. Mana shu yerda katta sigirlar savdo bo'lyapti. Mana simental sigir. Necha pul ekan bu aka? 30 million. Hozir shuni savdosi bo'lyaptimi? Buni 30 million bolasi nima ekan? Baqa qarab qo'ychi, bolasi uni ochuncha, hurmatli do'stlar. Bu tomonga yurgizib yuboring boy aka. Bir ko'raylikchi. Yaxshi ko'rinmayapti bu. Kenglikka yurgizib yuboringchi. Bolasi do'stlar, uni ochuncha. Yurgizing, yurgizing, ey. Torting, torting. Yurgizing. Hurmatli tomoshabinlar, mana. Katta simental sigirimiz. Bag'da ham molni vashi uzlar bor aka. Mana bu qara. Nechta tuqqan bu aka? Ikkita tuqqan bolasi, unochincha, hurmatli do'stlar. Bolani qarang, bola ham, ona ham yaxshi ekan, simental sigir so'ragan akalarimizga. Mana bolasi. Toza ekan mana ham jonivor. 30 millionga bermayapsizlarmi? Nechta suti bormi? 25 ta bergan, hozir 3ta bizga tagida yem yuribdi. Ha, 25 tagacha bergan, a? Qaysini so'rayapsiz? Sunida nechta so'rayapsizlar buni? 25 taga beraveramiz. 25 ta beraveradi-ng. 30 litr, 30 million. 30 qilyapti. 35 ga ham bor, 30 million savdo qilyapti akalar. Bolasi mana shuni oldi. Nomer nechchi edi? 90. 90 kodi bilan. 365. 65 60 raqamiga aloqaga chiqarasizlar. To'ralar so'z kelasi butun a? Sog'ib beraman, to'xtatdim. Mana, sog'ib beraman. Artisona hujjatlar topib qoladi. Yo'g'a? Ana sigir. Bo'ldi, olqman.
Ey qaray, 30 ga jitcha qo'shsa berasizmi? Beramiz. Ozgina mana shu bitarkan akalar. Bitta ikkita tuqqan bolasi xunojincha sigir emas, hurmatli tomoshabinlar. Ha, telefon qilaverasizlar. Hurmatli do'stlar mana. Ikkita simental sigir emas. Buni bolasi xunojincha ekan. Nariginigina o'zicha. Bittasi 32 million, bittasi 29 million so'm savdo bo'lib turibdi mana yerda. Bunisi 32, bunisi 29. Tayyor tuqqan simental so'ragan akalarimizga. 29 degani bilan savdo bo'lyapti hozir qo'shiladi. Necha puldan so'rayapsiz aka? 35 dan. 35 milliondan keyin bo'ladi. 35 degani 35 ga olmaydi. Bunun 29, neredeyse 32 milyon so'm savdo bo'lib turibdi. Aka, savdosi necha pullar chiqdi oxir bularda? 32, 29. Hali ham 35 dan kam bor. Kam bor. Nechtadan suti bor sigirlarda? 25 ta, 22 ta. Ha, 20 tadan tevasda sutga beraverasiz. Nomerni beringchi. 91. 91 kodi bilan akalar nomerlari. 005. 005. 88. 88. 38 005 88 38 raqamiga telefon qilib ko'ringlar akalar. Sigirlarimiz 20 tadan tevasi sut berar ekan, 25 ta 22 litr yeyishyapti. Nechtadan tuqqan bular? 1-2. Bunisi 2mi, narigimi? Bu 2, narigisi 1 ekan akalar. Ikkitadan tuqqan ekan. Telefon qilinglar. Ma'qul bo'lsa, xudo xolasa kelishtirib beradi. Qaydasizlar aka? Qo'shdi 20 dan akalar. Yaxshi mollar ekan, savdo qilaverasizlar akalar. Ya molni o'ta savdosi qizib ketdi. Ha, qarang. Kelsa siz so'kasiz, o'zingiz gapirasiz. Acha 21.5 qilsak, foyda 100 mingga qilishyapti. 21 million 500 mingga bo'lmayapti, xaridor. 21 million 400 ming savdo qilyapti akalar. Birinchi qoringa rossiyaga beradi deyishyapti. Yetuk. 21 million 400 ming so'm akalar, hozirgi narxi. Buni savdo bo'lib turibdi. Ma'qul bo'lib qolsa telefon qilib ko'raverasizlar. Ayoz egasi nomerini. Aka, yana mollar bormi? Yo'q, nomer bermaysizmi? Sotib olasan? Sotib yuboradi hozir 21 million 400 ming. Akalar yaxshi mol. Savdo qarang endi. Yana. Ular buni sotar, buni bilasiz. Hech qanaqa aka. Abroriz degan. 21 million 500 mingga menimcha baraka bo'ldi. Ketdi bu mol. Bo'yi netem? Bo'yi 1.40 plus chiqsa kerak. 1.40dan balandroq. Ekada mana birinchi qorin sigirimiz sotildi. 20 million 500 ming so'mga. Suti aniq bas. Suti aniq bas. Birinchi qorin xunojin. 20 million 500. Bolasi nima edi aka buni? Bolasi xunojin. Dehqon akalar olibdi. 20 million 500. Buzov shakli yo'q, buzov. Hali kurakchi chiqarmadi. Kurakchi chiqarmadi. Bek aka, nechta sut berdi bu? 20 litr sutga berdi. Seriozmi? Bek aka berib qo'ysa? 5 daqiqa o'qidan berdi, 6 daqiqadan. Bir kundami, 2 kundami? Gapim. 20 ta sizga berdi akalar, 20 million 500 ga. Onaga belab qo'yaman. Bu do'stlar, mana bu rossiyaga boruvda bu qochamiz baraka bo'ldi. Buni 2 million so'mga Mo'yiddin akamiz olibdi. Mo'yiddin akam olibdi buni. 12 million so'mga. Ha, gapirsa bo'ldi mana. Zo'r bu qocha ekan. 12 millionga olgan akalar shetni o'zida 100 ming so'm foyda beryapti, ham berishmayapti. Yaxshi bu qocha ekan. Bo'yi bir bor, bir o'zi zotga oldingizmi deymanda? Odamga ham tashayapti. Shu deyapti. O'shada
Boy bro 15-10 atrafda çıksa gerek. Akadem abi bu kağımız kalan. 16 milyon son pazar soru okuluyor. Trigvaz 450 kilo ağabeyde çıksa gerek. Boy bro 35-40 atrafda çıkarken bu kağı. 450 kilo pilis meynesi var. 16 milyon son soru okuluyor. Yaxşı bu kağı. Hürmat Tomaş abiyle. Kırgızistan bir Kozakistan'dan gelen bu kolarımız ha? Rusya'dan gelen bu la? Haa. Hop, bu la ne çaylık? Haa, 5 aydan 10 ay geçer. 5 aydan 10 ay geçer bakan. Hop, boş bu kolarımız. Ne iş bundan sonra bu ne yaptı bu la? 10 yarımdan 12 milyon geçer. 10 milyon 500'den 12 milyon geçer, ne sonra yaptı la? Haa. Sodası kadar mı oldu? Sotlu geldiler. Sotlu geldiler o. 11, 11 yarım, 11, 8 11 ha? Satıl yaptı. Nömerde ben neyse? 90'lık 90 koydum lan? 852 852 69, 69 69, 69 ha? Gide bana. Ha bu kolarımız. Şu bazıları böyle değilse de çok olur asla. 12 milyon sonra 10 yarım milyon sonra geçen daha satıl yaptı. 20 kaç aga? 19 oldu bana. 19 milyon sonra bereke yaptı. Kendi ben bu kalmış. Kopçuk gitti ya. 20'ye gitti mi bu? Gitti. Kendi ben bu. 20 milyon 700 milyon sonra ertelep soğudu akına. Kaç adan hit yaz? Semizliği yakışı mı ki? Zor mu? Ne madde 20 milyon 700 ge. Arzam mı kımmat mı? Çok koş koş şeyler ge. Koş şeyler önce bir bırak ya. An kedi ama. Koş şeyler önce bir bar. Uyur uğrama yaptı da durur adı. Kaç tane aslı olsun? Ne iş bu soru aslı olsun ki bence? 25 vahit ya. 20 kaç dediniz? 25 kaç soda akıldı? 700. Ha 20 milyon 700 bin. 25 kim var bu ya? 20 milyon 700 gibi bir iş mi ya? Ha bu ya ki? Ne kilo çıkardı? 200 kilo falan. Sırgı versin 600 kilo var mı? Gel hadi şuna bak. Şuna da tarafı da. 550 kilo. 550 kilo. 550 kilo. 550 kilo. Konuk ettin ama gelmek. Bu ne şu kadar vardı ki bu? Ne gitti ne gitti. 18. Bizim muhlis çayımız eken bu. Youtube'ci. Benim yaşadılardan değil mi? Benim Julian bu var. Resmiyordu. Yok diyor. Olmasın. Muhlis sandıydı. Kette'ye git olsun. Ne gibi? Bunu yok oda bu dışında. Ekelem abi Avlikol Baro'da bu kağımızda 18 milyon son soda boptu. 18 milyon son. Kaysını? Tekke de aldın mı? Neç kilo eke mi? 450 turist. Turist turist mi? Geçen miyim ben mi? Turistden beden tu. Bol çata. 450 kilo atrafında bulsa gerek Allah'a adam. Temcan ne? 18 milyon sonra soda koyup da gene. Bir de kıynel yapma hakikaten. Bayağı şu kaya ki. Neç futbol oldu ki bu? Ha? Neç futbol oldu? 16 milyon 200 bin gibi hareket yaptı. Açık geçiyor. Kendi bana. Ya bu kağımız kadar. 11 milyon 500 bin sonra soda yaptı. Bir kısapta var ya. Maçta bu kadar o kadar yaşlı. No was bakın yemleyemem de gerekelerimiz yazdı. Doğrusu hiç kim köyden yollasını Kozakistan'dan geliyordurken kiçkine bu koçalar diyem nahları 11 milyon 11 yarım milyon buraya. Bunda maaşla fayda kılıttı. Bir yıldan ki bakım avlik yolda eti yaptı 18 milyon soru akıl yaptı. 11 milyon alıp bir yıl bak 18'e satış yemem koyan ima. Maaşı bu kadar yaxşı ekanlar. Endi bular bunaqa ko'p vaqt ketmaydi-da.
ko'p vaqt ketmaydi. Masalan, 7-8 oy yoki 1 yil boqsangiz, mana shu buqani ham yaxshi pulga sotishingiz mumkin. 11 million 500 ming so'm. Buqa olaman degan akalarimiz bo'lsa, men tavsiyam o'zimning shaxsiy fikrim, mana shunaqalardan olinglar, buqalarni. Kichkinalarni arzon bo'lsa yaxshi. Akalar. Mana bu ham savdosi bo'lyapti. Qanchaga bermayapsiz aka? Ha? 11 million 600 ming so'mga berishmayapti mana bu qog'iz aka. Tirik vazni 300 kilo yuqori. 150 ga borib qoladimi, Alloh xolam bilmasammi? Kela xonojillardan so'ragan akalarimizga. Rossiyski parovda. To'r bosh aka na sizda? Bular hali qochmagan a? Qochmagan. Nech pulga savdo bo'ldi? 20 million 600 ming qilyapti. 10 million 300 ming so'm. Nargilarchi. Ma do'stlar mana, ko'ringlar xonojillar. Buni siz nech pul savdo bo'ldi? Bo'lgan yo'q. Nech pul aytyapsiz? Ha. 11 dan kam bor. Mana uni o'zi nech pul? Buni 11 ga bermayman. 11 ga bermaysiz buni. Bir joyda bo'lsa berasiz. Akalar, oxirlar, yaxshi xonojillar. Mana qarang. 10 million ha. 300 ming so'mdan savdo qilibdi mana shularni. Misolcha hozir ayta sigir ham beryapti. 10 millionga, 12 millionga. Bular lekin yaxshi sigir bo'ladi-da, bo'lganda katta sigir bo'ladi. Arqalari ham baland aka. Mana ikkovini chitcha mash bitami? 20 million 300 mingga jazma so'rayat bergan. 21 deb pastda berasizmi, bermaysizmi? Ikkovini. 21 ga berasizmi? O'shaga berasa bo'lsa. O'shaga beramiz. Nomerni aytingchi? 90 kodi bilan 107. 107? 42 97. 42 97. Zoir akam nechta pul sotdi? 42 97. Sotmadi. 42 97 raqamiga aloqa qilsin. Mana bu mash egzak mo'ldi. Hurmatli do'stlar, 8 million so'mdan 16 million so'mga bermadik. Bo'yi aytaman 1.10 atrofida chiqadi. Ha, 8 milliondan 16 million so'mga bermadik. Bular ham yaxshi ekan. Bularga ham sizga telefon qilib yuborsinmi? Telefon qilib yuborasizlar. 90 nechiligida? 90 lik. 90 kodi bilan 307. 307? 42 97. 42 97. Egzak bular. Egzak. Egzak necha oylikda? Yoshim bilmayman. 8 7 8 oylik bo'lishi mumkin, ha? Bo'lsa shunaqa. Xonojillar akalar. Bugun Rossiyski parovda xonojillar chiqmadi aka. Men ikkalasiz mana shu yerda to'la turardim. Mol kam bugun. Agar Rossiyski parovda xonojillar bo'lsa, hoz yaxshi payt ekan, sotaylinglar. Hurmatli do'stlar, mana xonojillarimiz ham so'rab olyapti. Nech pul bo'ldi aka juppa? Mana juppa nech pul so'rab olyapti aka? 14.5. 14.5 ha? Baraka bo'ldimi? 7 million 250 ming so'mdan akalar. Juppa baraka bo'ldi. Xonojillarimiz. Lesnik Toshkent parovda Alloh qoralar, ha? Yaxshi ekan. Ular 1.15 atrofidagi xonojillar akalar, baraka bo'ldi. Xullas, xonojillar akalar kam chiqyapti-da. Men yarim soat video qilib keladi, yaxshisi kam. Misol uchun yaxshi mologan odam hech qachon yutkizmaydi-da. Buni nech pulga bermadingiz? 8.5 mi? Yaxshi bola ekani 15lik 16lik sigir bo'laveradi mana shu. Hammaga omad, hurmat do'stlar. Farg'ona viloyati Guvayda tumani Yangi Qo'rg'on chorva bozoridan videorolik qildik. Videolarda xatolar, nuqsonlar bo'lsa uzr so'raymiz. O'tkizgan vaqtlar qaro osmonglar. Kelaveringlar.